وعليكم السلام ورحمة الله. ما عم Ha yaxshi. U dunyoga borib kelsangiz, u nima foydasi qoladi unda? Hamma ko'rib keyin oylik olsa, bo'lmaydi-ku. Yo, bunda narsa. Birovga tazyiq qilmaymiz. Ya'ni sen mana bu ishni qil, mana bu ishni qil deb tazyiq qilmaymiz. Nimaga namoz o'qiyapsansiz? Qiyomatdan umidim bor. Ya'ni namoz o'qishlik bilan o'zimni mas'uliyatimni qilyapman. Boshqa odamga men buni majburlamayman, lekin qarindoshingiz, yaqiningiz, do'stingiz so'rasa tavsiya qilasiz, taklif qilasiz. O'qisang yaxshi bo'ladi. Borib ko'rib kelganmisan desa, sen ham borib ko'rib kelmagansan. Bu masalada sen ham borib ko'rib kelmading, men ham borib ko'rib kelmadim. Aynan borib ko'rib kelgandan keyin o'qisa unda qizig'i bo'lmaydi. Qizig'i bo'lmaydi, nima keragi bor? Ko'rib kelganmiz-ku hammamiz. Qizig'i bo'lmaydi. Hamma buni shart qilib qo'yib olsa to'g'ri emas u. Demak, ikkalamiz ham bir xilmizmi? Ha. Namoz o'qiyotgan paytimda sen namoz o'qimayapsan, bir xil o'tiyapsiz. Farazan deylik, u yoqda bu narsa bo'lmasa men hech narsa yutqazmayapman. Namoz o'qiyapman, pokiza yuribman. Namoz o'qiyapman, ruhiy tutib yuribman. Namoz o'qiyapman, Robbimga sajda qilyapman. Bu mana yutug'im, hayotimni ma'noli, mazmunli o'tkazyapman. Sen o'qimayapsan, farazan men aytgan narsa bo'lsa nima bo'ladi? Masalan, men aytgan narsa qiyomat kuni bundan so'rasang nima bo'ladi? Shunga ko'ra aqlinga ko'ra o'zing amal qil, seni majburlamayman deysiz. Ya'ni haliga gap. Siz muhabbat bilan muomala qilavering. Chiroyli muomala qilavering, u yog'i Allohning hidoyatiga bog'liq.